Hamaga salom do'stlar, sizlar bilan Private Money kanali. Bugungi videomizda biz sizlar bilan O'zbekcha sayt, ya'ni Lake Taupo saytidan ishlagan pullarimizni yechib o'tamiz. Videoni boshlashdan oldin YouTube kanalimizdagi oxirgi videoyimizda aytib o'tgan konkursimiz g'olibini aniqlab o'tamiz. Buning uchun videoyimiz silkasini kopirovat qilamiz. Endi biz randomni programmamizga o'tamiz. Mana o'tganimizdan keyin bu yoqqa videoyimiz silkasini joylaymiz va zagruzit danniy tugmasini bosamiz. Hozirda biz aniqlaydigan g'olibimiz bizdan 50 rubl yutib oladi. Buning uchun vibrat случайный комментарий tugmasini ustiga bosamiz va ko'rib turganingizdek bizani konkursimiz g'olibi xayrli tong obunachimiz bo'libdilar. Zo'r deb yozgan ekanlar, rahmat. Sizni yutganingiz bilan tabriklayman. Yutuq g'olish uchun bizga Telegram orqali aloqaga chiqsangiz, biz sizga yutuqni tashlab beramiz. Demak, ko'rib turganingizdek sizlar ham xuddi shunaqa YouTube'da mana videolarimni ko'rib sarmoyasiz konkursda ishtirok etib, sizlar ham pul yutuqlarini yutmoqchi bo'lsangiz, xuddi shu ko'rib turgan videolarda ham konkurs bor. Konkursda qatnashish uchun sizlar mana kanalimga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak va shu videoga like bosgan bo'lishingiz kerak va kommentariya yozishingiz kerak. Demak, hammaga omad. Biz videoga qaytamiz. Sizlar tayyor bo'lsangiz, men videoni boshlayman. Mana videoni boshida aytib o'tganimdek, bugungi video obzorimizda Lake Taupo sayti. Bu sayt haqida kanalda videolarimiz ko'p, ya'ni pul yechgan videolarimiz ham ko'p. Hozir sirasi saytdan registratsiyadan o'tishga kurs berib o'taman, ya'ni ko'pchilik tushunmayotgan ekan. Birinchi qatorga nomer yozamiz, ikkinchi qatorga parol yozamiz, uchinchi qatorga taxallus, ya'ni username yozamiz, to'rtinchi qatorga mana shu OTP tasdiqlash kodini qayerdan olamiz desangiz, nomerga SMS kelmayapti-ku desangiz, mana bu yerda oling tugmasi turibdi. Shu oling tugmasining ustiga bir marta bossangiz, sizlarning ekraningizda mana shu OTP tasdiqlash kodini ko'rsatadi va ekrandagi kodni mana mash qatorga yozib, sizlar ro'yxatdan o'tish tugmasini bossangizlar, registratsiyadan o'tgan bo'lasizlar. Men hozir o'zim akkauntimga kirib, sayt haqida kengroq tushuncha beraman. Mana saytda registratsiyadan o'tganimizdan keyin xuddi shunaqa oyna ochiladi. Ko'rib turganingizdek 3 xil bo'limi bor, ya'ni pul ishlash, kunlik daromad. Bu bo'lim orqali sizlar kunlik pul ishlashingiz mumkin. Masalan, men oxiroq tovug'ini sotib olsangiz 63 ming narxi har kuni 2200 simdan bizga prebil beradi. 90 kun davomida bu tarif bizga prebil beradi va общий 198450 sim qilib chiqarib olishimiz mumkin. Ko'rib turganingizdek mana xuddi shu tariqa bu saytdan pul ishlanadi, ya'ni bu bo'limidan. Bu bo'limda sizlar faqat kunlik daromad olishingiz mumkin. Keyingi bo'limi barqaror zona bo'limi. Bu bo'lim orqali sizlar mana 100 ming so'm daromad kiritasiz va ronni 15 kundan keyin 201 ming qilib olishingiz mumkin. Bu kunlik bermaydi, mana mashincha kundan keyin, ya'ni yoz qo'ygan kunidan keyin sizlarga prebilni beradi. Ko'rib turganingizdek, ikkinchisi mana 380 ming kiritiladi, 32 kundan keyin 1.5 million qilib olsa bo'ladi. Lekin sizlarga bunaqa katta muddatga investitsiya kirgizishni tavsiya berib o'tmayman. 15 kun, 1 haftalikda chiqib boradi. O'shalarga investitsiya kirgizsangiz, sizlar prebilga chiqib olishingiz mumkin. Hozir men o'zim ham 1 haftalik tarifdan sotib olganman, buni ham hozir ko'rsatib o'taman. Keyingi bo'lim mana VIP maydon bo'limi. Bu bo'lim orqali faqat sizlar kamida VIP 1 darajada bo'lishingiz kerak. Hozir VIP darajalarini ham ko'rsatib o'taman. VIP 1 darajaga chiqsangiz, mana sizlar 210 ming sarmoya kiritib, 26 kundan keyin 873 ming qo'ysangiz bo'ladi. Endi daromad bo'limiga o'tib, sizlar polniy statistikani ko'rishingiz mumkin. Mana ko'rib turganingizdek, bu saytdan pul ishlab kelayotganlar biladi, ya'ni EMU tuxum o'ymakorligi yaqinda chiqdi. Bu 1 haftalik tuxum 93 mingda narxi 1 haftadan keyin bizga 162 ming bo'lib kelardi. Bitta profilda maksimum 3 marta sotib olsa bo'lardi. Men o'zimi profilimdan 3 marta sotib oldim. Ko'rib turganingizdek, bir xilgilarga 3 kun, bir xilgilarga 2 kun bo'ldi. Ya'ni keyingi hafta bu tuxumlar prebil bergandan keyin ham pul yechib video obzor qilib chiqaraman, xudo xolasa. Pastdagi tariflarni men o'tgan videolarimda sotib olganman va bu 10 kun 16200 simdan berish kerak edi. 9 kun bo'ldi. Oxir ga 1 kun qoldi, ko'rib turganingizdek. Bu sayt uje adashmasam 2 haftadan beri biz pul ishlab kelyapmiz. Bu EMU tuxum o'ymakorligi ne yo'q bo'lib qoldi desangiz, bular sanoqli chiqadi, ya'ni misolchi 1000 ta odamga sotiladi yoki 1000 ta bo'lib chiqadi. Buni aktual sizlar mana shu saytda kirib pul ishlab tursangiz, kuzatib borishingiz mumkin. Barqaror yoki VIP zonada mana shunaqa har hafta yangi tariflar chiqib boradi. Endi Kaliso bo'limidan sizlar mana qa ruletkalar aylantirib pul ishlashingiz mumkin. Bir marta aylantirsangiz yo'q pul yutishingiz mumkin yoki yutmashingiz mumkin. Xuddi shu tariqa aylanib mana siz qozonmadingiz chiqdi, hozir pul yutmadik yoki mana 26800 ham yutib olishingiz mumkin omadingizga kelsa. Endi videoni cho'zib o'tirmasdan sirasi mening bo'limiga o'tib pullarni yechib ko'rsataman, undan oldin sarmoya kiritishni ham ko'rsatib o'tib ketaman. Mana ko'rib turganingizdek, mening bo'limiga o'tsak hamma ma'lumotlaringizni olishingiz mumkin. Mana hozir balansimda 615 ming bor. Buni ham video davomida yechib o'tamiz, ya'ni O'zbek kartasiga. Sizlar sarmoya kiritmoqchi bo'lsangiz, bu saytga birinchi bo'lim mana zaryadlash bo'limiga o'tib sarmoya kiritishingiz kerak. Buni birinchi videomda ko'rsatib o'tganman. Agar tushunmasangiz, buni Telegram kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar. Hozir Telegram gruppasiga ham qanaqa qilib obuna bo'lishni o'rgataman. Buning uchun mana mana shu uy bo'limiga o'tamiz. Bu yerda mana qizil rasm turibdi, shuni ustiga bosamiz. Va pastda ko'rib turganingizdek, Telegram kanalimizni kuzatib boring. Mana mana shu tugmani ustiga bossangiz, sizlarni Telegram gruppasiga o'tkazadi va u gruppada
Hamma o'zbek investorlar bilan gaplashib, sizlar ham birgalikda pul ishlashingiz mumkin, ya'ni fikr almashishingiz mumkin. Ya'ni bu guruh orqali sizlar qanaqa qilib sarmoya kiritish mumkin, o'shani video roliklarini ham qisqacha olishingiz mumkin. Yana qanaqadir tushunmagan bo'limingiz bo'lsa, polni video roliklar shu guruhdan olishingiz mumkin. Endi biz bu saytdan pul yechib o'tamiz. Mana pul yechish mening bo'limi orqali bo'lib o'tadi, ya'ni bu yerdan chekinmoq tugmasining ustiga bosamiz. Pul yechishdan oldin sizlar mening bank kartam bo'lim orqali o'zingizlarning bank kartalarini kirgizib qo'yishingiz kerak. Endi chekinmoq bo'limiga o'tamiz. Mana chekinmoq bo'limiga o'tsak, ko'rib turganingizdek, bank kartani kiritganingizdan keyin bu yerda avtomatikski sizlarning bank kartangiz chiqadi va tepaga bizlar summani yozib o'tishimiz kerak va pastiga iltimos tranzaksiya parolini kiriting deydi. Sizlar yangi registratsiyadan o'tganingizda parol so'raydi. O'sha parolni bu yoqqa yozib o'tishingiz kerak. U sizlarning pul yetish uchun yozadigan parolingiz bo'ladi. U parolni yozib esda tutishingiz shart va zamichat bo'limi orqali sizlar polni bu yerdan pul yetish ma'lumotlarini olishingiz mumkin. Pul yetish dushanbadan payshanbagacha soat 10:00 dan 17:00 gacha amalga oshiriladi. Minimum pul yetish 40 ming, maksimum 10 million adashmasam va bu saytdan kuniga bir martadan ortiq pul yetishga zaifga qoldirib bo'lmaydi. Mana bu yoqqa summani yozganimizdan keyin pastga parol yozamiz. Parol yozgandan keyin ko'rib chiqish uchun yuborish tugmasini ustiga bir marta bosamiz va bizga xuddi shunaqa oyna ochiladi, ko'rib turganingizdek. Pul yetishga yuborildi deb yozuv chiqdi va bizani yetish balansimizdan pullar ketdi. Endi pullar uzog'i 10-15 daqiqaning ichida bizani bank kartamizga keladi. Pullar kelib tushguncha videoni pauzaga qo'yib, pullar kelib tushgandan keyin men screenshotlarini ekranga chiqarib qo'yaman. Mana ko'rib turganingizdek, biz yetgan pullar mana kartamizga kelib tushdi ozgina komissiyalari bilan. Ko'rishingiz mumkin, sayt hozir to'lov jarayonida. Adashmasam 2 haftadan oshiq muddatdan beri ishlab to'lab kelyapti, lekin bu saytga ishonib qolishingizni tavsiya etib o'tmayman. Bu ham piramida sayt, ya'ni qachon yopilib ketishini bilmayman men ham. Telegram guruhpasiga o'tib, sizlar ham o'zingiz analiz qilishingiz mumkin. Agar boshqa investorlar bilan ham gaplashib o'tishingiz mumkin, lekin sizlarga bu saytga katta sarmoya kiritishni tavsiya etib o'tmayman. Agar ishonmasangiz, ishonsangiz bemalol kirib bu saytdan yaxshigina summalar ishlab borishingiz mumkin. Bu hammasi o'zingizlarga bog'liq. Xohlasangiz sarmoya kiritinglar, xohlamasangiz yo'q. Hech kim ani majburlamayapti. Demak, ko'rib turganingizdek, bugungi videomiz shulardan iborat edi. Agar kimga bu sayt qiziq bo'lsa, sayt ssilkasi opisaniyada va zakreplyonni kommentariyada bo'ladi. O'tib sizlar ham bemalol pul ishlashingiz mumkin. Demak, videoni boshlab yetib o'tganimdek, bu videoda ham konkurs bor. Konkursda qatnashish uchun sizlar mening kanalimga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak va shu videoga like bosgan bo'lishingiz kerak va kommentariya yozishingiz kerak. Demak, hammaga omad. Video yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib, meni qo'llab-quvvatlab yuborasizlar deb umid qilaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog', salomat bo'linglar.